Hammaga salom. Angliya Premier Ligasida o'yinlarimiz davom etamiz. Turnir jadvalini ko'rib turibsiz. Biz 4-chi o'rindamiz. Paxtakorda o'ynaymiz. APLda Paxtakorda APLga o'tkazdim va hozir o'ynaymiz. Demak, hozir o'yinchilarni rasmga olamiz va o'yinga start beramiz. FIFA 23 o'yinida o'ynaganmiz oxirgi versiyada. Start berdik o'yinga. Boshlandi. Va hozir Everton boshlab beradi o'yinni. Va hozir to'p bizda. Oldirdik. Patagor. Yo'q, noto'g'ri zarba. Hozir oldinga bormoqda. Everton. Egallab oldik. Va hozir hujum qilamiz. Va noto'g'ri zarba. Demek Paxtakor bu yok. Uzun tuzdum bu komandanı. Paxtakor oyuncuları da. Suyunov, Sayfiyev, Masharipov. Yaxshi. Masharipov o'ziga yetkazildi. Oldinga boradi. Yana xato zarba. Hozir oldirib qo'yish mumkin edi. Pullman. Yaxshi. Hozir hujum navbati Paxtakorda. Gol. Ajoyib hujum, chiroyli gol. Yaxshi, egallab olindi. Oldirib qo'ydik. Anana to'p bilan Marataga oshirildi. Yaxshi. Aliboyev. Hamdamov. Oldirildi. Kin. To'p bizda. Yaxshi. Qaytardi darvozabon. Coleman. Paxtakor 1-0 yutyapti. Oldinga boradi va zarba berildi noaniq. Suyunov. Sayfiyev. Hozir hujum navbati bizda. Yana oldirdik. Va ulguramizmi? Yo'q. Birinchi taym tugadi. Hozir tanaffus.
1-0 Paxtakor oldinda. Angliya Premier Ligasi 4-tur o'yini hozir. To'p bilan Onana Cody. Everton oldiga bormoqda. Marata. Yaxshi. Masharipov. Gordon. Yaxshi hujum qilmoqda. Va noaniq zarba. Hujum yaxshi. Oldirdi. To'p paxta ko'rdi Hamdamov. Aliboyev. Gol 2-0. 2-0. Yaxshi hujum. Yaxshi. Zarba ketidan zarba. Noaniq oxirgisi. Evertonni 2-0 ga yutamiz. Yaxshi. Oz hujum. Godfrey. Marata. Guye. İkala boldi. Oldirib qo'ydik hozir. Everton oldiga bormoqda. Yaxshi. Hozir Shomurodov. Gol 3-0. 3-0. Toqsoninchi daqiqa. Bo'ldi, o'yin tugadi. Demak, sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.